Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ko'pchilik obunachilar talablarini inobatga olgan holda bugun biz Angor tumanida juda katta o'zgarishlar bo'layapti. Shulardan sizlarni boxabar qilish maqsadida videorolik tayyorlayapman. Videoni oxirigacha ko'ringizlar va kanalimizga yangilar obuna bo'lishni unutmaysizlar va videoga bitta like bosib do'stlarga podelitsa qorasiz degan umiddaman do'stlar. Mana ko'rib turganingizda mana bu yerda o'sha eski vaqtida ko'prik bor edi. Hozir yana piltalarni mana bu yerdan Angorcha kirib ketadigan yo'l o'sha yerda hozir ko'priklar buzilib qaytadan yangi ko'prik qurilyapti. Mana bu yerda esa yangi metanxona, ya, metanxona deb astag'firlar. Metan ochildi, yangi metan ko'pchilik bilan mana bu yerda esa gazetsa deyapti, kimdirlar mehmonxona deydi. Yana kimdirlar boshqa narsa deydi, lekin bunisini bilmayman. Mana bu tomonda qizil shipirlik narsani sizlarga ko'rsatyapman do'stlar. Xo'p, bu yerda esa o'sha ustalarga moshin sozlash uchun boshqa hamma narsa ochiladi. Yevro metan, sovutilgan metan yangi ochildi. Kelib, Angorda o'zgarishlar juda katta, xudo xolasa hamma joyni sizga qo'yib ko'rsatamiz. Hamma joyga ta'rif beryapman, o'zingiz ko'rib bilib olasiz degan umiddaman. Angor ichidagi yo'llar asfalt bo'lyapti va hokazo juda o'zgarishlar katta. Va shu fursatdan foydalanib hammangizni yaqinlashib kelayotgan yangi yil bilan ham chin qalbimdan tabriklab qolaman. Bo'lmasa videorolikka o'tdik do'stlar. Hozircha hamma sharoitlar bo'ladi, o'sha yosh bolalarimizga, bu farzandlarimizga hamma zo'ra. Mana bu tomonda ko'rib turibsizlar, 2 tajdan to mana shu yangi turmushda oldidan polni do'kon sotiladigan joy ham bor ekan. Agar kimda-kim olamasa, o'zi aytsalaringiz, nomerini topib beramiz. Shuqul tomonda. Mana bu yerda 2 tajdan zana ko'tarilyapti, qat ko'tarilyapti do'stlar. 2 tomon polni 2 taj bo'layapti. Bozorimiz, eski bozorimiz, yangi bozor. Lekin bu yerda juda o'zgarish katta. Mana bu yerda esa zanalar mana sotiladi yozib qo'ydi mana shu yerda 2 tajda mana yangi qurilgan zanalar sotiladi yozib qo'ydi. Kimda kim zana olaman desa, agar men bilan bog'lansa, agar egalarida nomeri kerak bo'lsa, to'lab berish harakat qilamiz sizlarga. Yaxshi qilsin. Xo'p do'stlar, mana bu yerda ko'rib turganlar eski joyi. Bu tomonda lekin zanalar o'zgarishi katta. Bu tomonlar ham ularoq qilib ko'rmaysiz sizlar. Angorda chiqib o'zgarish katta. Ishlarimiz yangidan kelyapti. Mana bu yerlarda esa 3 etaj, ba'zi 4 etajli qurilyapti Angor ichida. Mana bu tomonlar ko'rib turibsizlar, o'ng qo'l tomonda. Mana zanalar, aloqa bank, jalyuzi. Muhtasham mebellar. Mana bu yerda 2 tajda zana qurilyapti. Mana oldidagi eski uylar buzilib, yangi binolar qat ko'tarayapti bu yerda. Mana bu tomonlarda ham qurilyapti. Xullas, umuman o'zgarish kattada, do'stlar. O'zingiz ko'rib bahoni beraverasiz degan umiddaman. Bo'lmasa, videorolik yana boshladi. Svetoforimiz. Xudo xolasa, eski svetofor oldidan ham yangi svetofor qo'yildi. Hozir men sizlarga yana bitta joyni ko'rsataman. Menimcha hammaga yoqsa kerak. Yo'lak. Yangi yo'lak qurildi o'sha Lelin maktab tomonida. Yangi yo'l yotqizilib, o'sha
yoshlarimiz uchun juda keng imkoniyatlar yaratib, o'sha yerda yugurish maydonchalari qilib qo'yishdi, piyodalar yo'li qilib qo'yishdi, o'sha velikda yuradigan yo'llar bor yerda. Yo'l o'zgarishda katta. Mana bu Marks yo'li do'stlar, Marks yo'li. Shovqin bo'lishi mumkin, xafa bo'lmaysizlar. Ozroq. Mana Marks tomonlari ham juda o'zgarib ketyapti. Onni zana, ikkita zana. Xudolasa aholimizdan 120 mingdan oshgan shahar maqomini bergan, xudolasa Angora shahar bo'lib chiqsa kerak, xudolasa niyat qilamiz. Mana ko'rganlaringizda o'zgarish katta. Endi glamni qilib katta qilib ko'rsataman, hamma joy sizlar ko'rinsin deb. Qo'ldan kelsa hamma joyni ko'rsataman. Mana Leyli maktab tomon burilganingizda qarang qanday go'zal va chiroyli bo'lib ketgan. Mana shunday ikki tomonlama stollar qo'yilgan, mana bu yerda qarilarimiz, yoshlarimiz bemalol o'tirib kitob o'qishi mumkin, dam olishi mumkin. Mana bu svitr kechasi juda yonadi. Juda chiroyli yonadi, xullas. Gaplarim bilan ketyapti. Yerda moykalar ochilgan ikki tomonda juda go'zal. Mana bu yerda o'sha yosh bolalar yuradigan yo'l, velikda yuradigan, piyodalar yuradigan yo'l qurib, pol ikki tomon pol archa ekilgan. Archa qancha ko'p eksak, shuncha atmosferaga foydali deydi-ku. O'zidan kislorod tashab chiqaradi archalar. Mana ko'rganingizda yoshlarim o'tiribdi mana shu yerda. Bemalol mana. Mana svitlar qo'yilgan, polni hamma tomonga svit qo'yilgan. Qanday chiroyli ketdi. Angorga, misol uchun Angorga kelmaganlar bo'lishi mumkin, ko'rishi mumkin, o'zgarsa katta ishda. Bayroqlar ilingan. Mana shu tomonimiz juda go'zal bo'ldi-da. Archalar ekilib, yaxshi bir bolalar uchun sharoit yaratilyapti. Hammasi shu yoshlar uchun. Angor tumanidagi barcha xodimlarga, hokim bobaga, mana shu ishda mas'ul shaxslarni barchasiga kattakon rahmat aytib qo'yamiz. Yoshlar uchun imkoniyat yaratgan uchun muhtaram prezidentimizga ham rahmat aytamiz. Bizlarga imkoniyat yaratib berayotganligi uchun. Mana Leyli maktabda oldida. Mana ko'rdim, mana shu yo'l xullas naraqa qarab chiqib ketadi desa. Archalar ekilgan, 100 dan yaqin, 200 ga yaqin, 300 ga yaqin archa ekilgan. Hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, Angor o'zgarish katta. Ha, aytmoqchi edim. Mana bu yerda esa mana hozir kelayotgan yo'limiz to'g'ri Leyli maktabga 35-chi maktabga qarab yo'l ochilyapti deydi. Endi hali bilmayman. Manda mini do'konchilar qurilyapti, o'sha Astanovga o'xshagan. Mana ko'rib turganlaringizda uje naraqa qarab o'tib ketgan ekan, narigi tomonga, Leyli maktab tomonga. Sizlar qo'yilib, o'zgarish katta juda. Promoshanangacha chiqib borsa kerak, yangi yo'lgacha. Eng asosiy hozir yangiliklarimizdan bittasi mana shu o'zgarishlar desak ham bo'ladi. Narigi esa shu Angorni chidan ko'rib ko'rsatib boraman. Bo'lgancha video roligimiz uzun bo'lib ketayotgan bo'lsa uzr so'rayman. Endi hamma joyni sizlarga bir chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilyapman. Hurmatli kuzatuvchilar. Ana bo'lmasa endi videoni kuzatish davom etsa musiqa qo'yamiz joyiga. Hozir aytib o'tdim sizlarga, mana shunda mini magazinchalar, do'konchalar qurilyapti, Astanovga o'xshagan. Kimda puli bo'lsa, gaplashib, o'sha mas'ul shaxslar bilan, balkim yana joylar bo'lsa, qurishlaringiz mumkin, imkoniyatlaringiz yetadigan bo'lsa. Bu Zarina bog'im to'yxonasi. Bu tomonga endi uylarda ham asfalt bo'lib, yo'llar o'zgarish katta bo'lyapti. Juda o'zgarish. Rahmat. Tomonlardan zanalar ikki tajdan qurilib ketyapti. Fonni. Xullas Angorimiz shahar bo'lib ketyapti, do'stlarimiz. Yangi 5 taj domlar qurilyapti. 90 ta yaqinda yana domlar qurildi. Kam ta'minlanganlarga uchun. Xudolasa ularni ham topshiradi nasib bo'lsa egalariga. Bosh to'lovlar qilgan bo'lsa kerak, ya'ni bilmadim.
Ben gördüm ki de bana asfaltlar böyle yaptı. Kullanma tepelerde görüyorsunuz da sivit koyadigan joylar uje kat ko'targan stolbalar endi svetlarni qo'ysa chiroyli bo'lib qoladi degan umiddan xudo xolasam o'zi go'zal. Mana eski svetofor o'rniga yangi svetofor qo'ydi do'stlar. Buni ko'rib turganingiz. Mana qizil yonda to'xtaymiz. Video rolikimiz shu. E'tiborlaringizga rahmat. Sog' bo'ling.